sizlar bilan birgamiz. Yaxshi kayfiyat sizlarga ulashamiz. MTV Show, MTV Show, MTV Show. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Milliy telekanalda MTV shouni boshlash arafasidamiz. Assalomu alaykum tomoshabinlar. Sizlarga ozgina bo'lsa ham kayfiyat ulasha olsak, bu bizning bir oliy maqsadlarimizdan bittasi. Albatta, albatta. Jeniz, ro'paringizdan lop etib chiqmagan odamga qanaqa qaraysiz? Da tabassum qilasizmi yo dismi? Endi qanaqa odam chiqishiga qarab, ha? Kimdir kulib chiqsa, kulib salomlashamiz. Yashang. Bexosdan ro'parangizdan chiqqan odamga tabassum bilan qarasangiz, u ham sizga beixtiyor tabassum hadya etadi. O'zidan o'z. Nima qilsam, siz ham kulasiz-da. Ana shu narsa emotsional empatiya deyilar ekan. Emotsional empatiya? Ha. Keling, hozir birgalikda mana tomoshabinlarimiz bizni ko'rishni boshlashdi. Biz ularga tabassum hadya etsak, ular ham mana ko'rdingizmi? Beixtiyor jilmayib qo'yishyapti. Demak, tomoshabin hamda bizning o'rtamizda emotsional empatiya paydo bo'ldi. Empatiya bilan unda boshlaylik. Boshladik. Go'zallikka intiladi odamzod hamisha, xoh erkak bo'lsin, xoh ayol bo'lsin, farqi yo'q. Chiroyli kiyinishga, soqollarni qirtishlashga, chiroyli atirlarni sepishga, xushbo'y hid taratishga, xullas kalom sochlarni chiroyli qilib turmaklashga odamzod hamisha intiladi. Erkaklar ayollarga, ayollar erkaklarga go'zal bo'lib ko'rinishga harakat qilishadi. Nima dedingiz, jiniz? Nima dedim? Nima dedim? Hamma narsa bu tabiat qonuni. Bir oyda necha marta sartaroshga borib soch oldirasiz? 2 marta borsam kerak. 2 marta borasiz. O'ziga mijozlarni chorlashni yangi usulini sartaroshlar o'ylab chiqarishyapti. Mana bu suratga bir qarang. Mototsiklni qo'yib-qo'yib, mijozni mototsikl ustiga o'tkazib qo'yib, sochini olar ekan. Rullarni ushlatib qo'yib, siz o'zingiz mototsiklda o'tirgandek his qilasiz, lekin bir 15-20 minut, yarim soat o'tirsangiz, sochingizni chiroyli qitirmaylab qo'yadi. Zo'ru bu. Ajabmas, bizni O'zbekistondagi soch turmaklaydigan, soch oladigan sartaroshlarimiz ham ana shunaqa yangicha usullarni o'ylab topishsa. Xo'sh, yana bir yangilik. Ishlash kerak. Nima dedingiz? Ishlash kerak, mehnat qilish kerak. Kuch-quvvat bormi, ishlash kerak. Yaqinda dunyo bo'yicha emotsional Pepper modeldagi Fabio ismli robotni supermarketga ishga olishganini hamma eshitgan edi. Mish-mish tarqagan edi. Supermarketda robot mijozlar bilan ishlar ekan. Kirib kelgan mijozga nima kerak, necha pul turadi, qaysi tokchadan olish kerak, qaysi bo'limdan olish kerak, hammasi haqida robot ma'lumot berar ekan. Yaqinda shu robotni ishdan bo'shatib yubordik. Jeniz, tinchlikmi? Kirib kelgan supermarket katta bo'ladi, magi do'kon. Kirib kelgan har bitta mijoz bilan erinmasdan tushuntirib, erinmasdan u bilan gaplashib qiguncha bu yoqda robot ustidan shikoyat ko'payib ketibdi. Shikoyat ko'paygandan keyin albatta biznes egalari, tadbirkorlar uzr, kechirasizlar, odamlar bilan ishlashga hali bu robotga bor ekan deb uni ishdan bo'shatib yuborishdi. Xullas kalom, aziz yurtdoshlar, hech bir soha mamlakatni sport kabi tez tanita olmaydi. Biz bugun MTV shouga ikkita sportchimizni, millatimizni faxri bo'lgan, yurtimiz bayrog'ini butun dunyoda baland ko'tarib kelayotgan sportchilarimizni taklif etganmiz. Bu sportchilarimiz Jamshid Najmiddinov, WFA yo'nalishi bo'yicha jahon chempioni, hamda Qudratilla Abduqahhorov, WBC yo'nalishi bo'yicha kumush kamar sohibi. Qo'llab-quvvatlang, muxlislik qiling. Bugun MTV shouda professional boks bo'yicha jahon chempionlari kutib olamiz. Qudratilla Jamshid, sizlarni ko'rganimizdan benihoya xursandmiz. Kayfiyatingiz joyidami? Jon xursandmiz. Endi ko'ngilingiz kelmasin, endi sportchi deb baland parvoz gaplar gapirib, jahon chempionlari deganda men hozir ko'z oldimga, tomoshabinlarni ham ko'z oldiga hali baquvvat, baquvvat yelkalari bundoq, kallasi bundoq odamlar keladi-da. Lekin Jamshid ham, Qudratillani ham jussasi unaqa katta emas.
Professional boksda qanaqa kilosiga qarab tushadimi u yerda ham? Albatta kilosiga qarab tushadi. Hammani o'zini yo'nalishi bo'ladi-da. Ves o'zini ves yo'nalishi bor. Hop. Men Jamshidaga mana 63.5 da tushadi. Men 66.5 da tushaman. Sizlar aytgan men katta-katta baquvvatlar ular tiyajlarda ves kattaladi ular. Og'ir og'irlar. Og'ir vazndagilar ular. Xo'sh bu kamarlar haqida gaplashaylik endi. Odamning ko'zini ola kula qilib yubordinglar. Bu hali tilla kumush kamarlar bilan kelib, mana 31 dekabr kuni Jamshid Qozog'istonda, ya'ni Olmaota shahrida musobaqa bo'pti. WFA versiyasi bo'yicha musobaqada jahon chempioni kamarini qo'lga kiritibsiz. Qani u kamar? Mana bu kamar. Yangi yil kuni bo'pti shekilli-ya bu jang. Yangi yilga sovg'a bo'ldi. Xo'sh, kim bilan tushdingiz? 37 ta jang o'tkazgan Hero Tito degan raqib bilan tushdim. Osiyo, jahon, Yevrosiyo chempioni bilan tushdim. Kamarni hozir mana menga ko'rsatyapsiz, Jamshid. Shu kameraga ham bir ko'rsating, bizni tomosha qilayotgan minglab, millionlab muxlislarimiz ko'rsin. Faxr-ku bu axir. Albatta. Faxrlanishimiz kerak. Biz yigitlarimiz olib kelyapti-ku, shu kamar O'zbekistonda turibdi. Unga qoyil qolish kerak. Faqat televizorda ko'rardik-da. Indoneziyalik sportchi bilan tushdingiz. Nechchi raund tushdingiz? 10 raund tushdik. Ajo cho'zib yuboribsiz-ku. Yo'q. Uni oldingi janglarini ko'rganimda faqat urushadigan raqib edi. Ringda menga boshqacha yo'l tanladi. Boshqacha. Ha, siz kutmagan. Ha, faqat 2-chi nomerda qochib yurdi. Qochib yurdi? Ha, urushga bermadi. Qulog'ing tagiga qo'y, varbayt, qochib yursa. Boks tushmaysanmi, demaysizmi? Yo'q, shunaqa deyishga imkoniyat bo'lmadi. Ha, ha. Go'ng cholinib qoldi. Qarang, Jamshid, mana endi qudratli ikkalovlar sportchisizlar. Mana indoneziyalik bilan uchrashasizlar, boshqa davlat vakili bilan uchrashasizlar. Gaplashasizlarmi? Sportda endi bilsam biz tomoshabinlar eshitmaymiz u narsani. Lekin menga qiziq. Ikkita sportchi gaplashamikin? Hamma har xil xarakterli bo'ladi. O'sha ves o'lchash marosimi bo'ladi. O'sha yerda imkon o'lchab ko'rish, ha? Imkon beradi. Hamma o'zini xarakterini shu joyda ko'rsatadi. Masalan, gaplasha oladi. Mana Olmaotada siz nima xarakter ko'rsatdingiz? Buni aqldingizmi? Sindiraman masalan, uraman. Jahlim chiqarasiz. Undan oldingi jangimda o'sha sobiq jahon chempioni bilan jangga chiqqan paytimda shunaqa qandaydir anaqalar o'zimni jiddiyligimni bildirganman. Lekin bu bilan shu oddiy salomalik bo'ldi. Xo'sh, qudratilla, mana siz ham professional ringda o'sha WBC yo'nalishi bo'yicha kumush kamar sohibi bo'ldingiz. Qani u kumush kamar? Mana shuni. Mana. Ko'rsating muxlislarimiz ko'rsin. WBC kumush kamarim jahon chempionatida 2-chi o'rinda turadi, eng kuchli yo'nalishda. Dunyo bo'yicha 2-chi o'rinda turadi shu kamar. Dunyoda 2-chi o'rinda turadi shu kamar. Buni shu afrikalik Charles Manucci degan afrikan bokserdan yutib olganman. Mana shu kamar. Mana shu kamarni yutib olganman. Manucci ismi kim? Charles Manucci, afrikalik. Hurmatli Charles Manucci. Bilamiz, siz milliy kanalimizni butun dunyo tomosha qiladi va Afrikada o'tiribsiz, bizni ko'rayotgan bo'lsangiz kerak. Yoningizda tarjimonlar iltimos tarjima qilib bersin. Alam qilsin. Kumush kamar bizda. Qoyil, qoyil, qoyil. Lekin o'tkir aka, hozir hozir. Nechchi raund tushdingiz? U raqibim juda ham kuchli, chempion edi. Men mensimasdan qandaydir bir mensimay chiqqanligi sababli birinchi raund nokaut bilan g'alaba qozongan. Yo'q, bura. Haqiqiy bokschi. U raund chiqmabdi-da, Jamshidlar. Bir raund o'zi mensimay turgansa, qanga etdi, sokin. Lekin hozir og'izda bunday aytib qo'yamiz, lekin WBC yo'nalishi juda ham katta u yo'nalish. Unga chiqishni o'zi bo'lmaydi o'zi. Nomi chiqqan sportchilardan kim shug'ullangan mana shu WBC yo'nalishi bo'yicha? Biz taniydigan, muxlislar taniydigan. Floyd Mayweather, Muhammad Ali, Mike Tyson. Mana shu yo'nalish bo'yicha. Aynan mana shu yo'nalish bo'yicha. WBC bilan hazillashmaysiz siz jiniz. Hazillashmang. WFA ham juda ham katta. Mukofot. Hazillashgan yo'q, bu yigitlar bilan hazillash bo'ladimi? Butun Afrikani urib qo'ygan bolalar bilan hazillash bo'ladimi? Unga yetib borish, unga bilet olish o'zi qiyin narsa. U ringda chiqish emas. Siz bundan buyoq xavotir olmang. Bizni ko'rsatuvimizga Jamshid bilan mana Abdul Qudratilla keldimi? Bundan buyoq siz bilan biz uchun chipta muammo bo'lmaydi. O'ziga tushadigan ringga ikkita berishadi, kelamiz, bor tomosha qilib kelamiz. Albatta. Xo'sh, boksga qanaqa kelib qoldinglar o'zi? Mana hali yoshsizlar. Men boksga aynan boks tanladinglar. Men boksga tabiiy holda kirganman, chunki
otam o'zi bokschi. Bokschi bo'lgan hamda boksdan tugatgandan keyin murabbiylik. Murabbiy, ha. Murabbiy bo'lgan, shuning uchun tabiiy holda kirib kelganman. Xo'sh. Qudratilla? Boksga kirib kelishimga sabab o'shandan dadam olib borgan, birinchi dadam olib borib bu hozir gapingizni bo'laman. Sababi bizni o'zbekchilikda baribir bolam, bo'tam degan gaplar bor-da. O'g'ilmi, qizmi, bolam deydi-da ota-ona. Boksga uncha-muncha ota-ona yetar. Juda kamdan-kam insonlar buni qiladi. Sababi bolasini kalta yeyishini ko'pchilik xohlamaydi-da. Mana endi xo'p, Jamshidda dadasi endi bokschi bo'lgan, o'zi biladi. Sizda men dadam endi shu chempion bo'ladi o'g'lim deb havas qilib boksga olib borgan birinchi bo'lib. Mam Ruslan Chagayev, mana Muhammad Qodir Abdullayev shu paytlarda ular chempion bo'lib vatanimiz bari on balanda ko'tarib yurgan. Shu o'g'lim ham shunaqa bo'ladi deb niyat qilib shu boksga olib borgan. Xudoga shukr, shu naqalarni ko'rib chempion bo'lib vatanimiz bayrog'ini ko'tarib yuribmiz hozir. Biz o'sha yoshimizda 2000-yillar aynan o'sha bironta sportda yoki bironta kasb tanlaydigan paytlarimizda Muhammad Qodir aka mana olimpiyaga chempion bo'lgan. 2000-yilda. Ha, 2000-yilda. O'tkir aka jahon chempioni bo'lgan. Temur Tolakov, To'lqin Turg'unov juda ham ko'p nomlarni sanaydigan bo'lsam, jahon chempioni, Osiyo chempionlari bo'lishgan. Jamshid, Qudratilla qarang, oldin yigitlarimiz, sportchilarimiz havaskorlikda qatnashib, keyin professionalga o'tib ketishadi, to'g'rimi? Yo to'g'ridan-to'g'ri professionalga kirsa bo'ladimi? Bo'lmaydi-da. O'zbekistonda yo'q, chet ellarda bor. Endi O'zbekistonda unaqa emas. Biz havaskor boksdan o'tib, keyin professional boksga o'tiladi. Chunki buni foydasi ham yaxshida professional boksda ancha o'p fundament bo'ladi. Fundament bo'lib o'tib. Ha, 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 ha. Foydasi ko'proq bo'ladi o'tgandan. Havaskor boksda. Jamshid, siz bilan sizga bir alohida gap, tomoshabinlarimizga ham bu gapni aytib qo'yishimiz kerak. Jamshid Najmiddinov o'rta vazn toifasida professional boks bo'yicha jahon chempionisiz va nechinchi o'rinda turasiz hozir siz dunyo bo'yicha? Dunyo bo'yicha hozir 100 talidaman. 100 talining ichida borsiz. 100 tali. Katta gap bu. Katta gap. Dunyoda Qudratilla sizdachi? Yo 10 talida turaman hozir. Dunyo bo'yicha. Dunyo bo'yicha 10 talida turaman. O'zimni tashlayman. Kimlar bilan o'tirib gaplashyapmiz biz, Jenis? Dunyo bo'yicha, yer shari bo'yicha boks olamida shu 10 talikni ichidan bittasida mana Qudratilla turar ekan. Qarang. Albatta, qoyil qolish kerak. Qoyil qolish kerak. Boksda Jenis tomoshabinlarimiz ham yaxshi bilishadi. Shu zarbani kuchlisi agar chap qo'lda berilsa, chapaqay bo'lsa, o'zbekcha qilib aytganda chapaqay bo'lsa, juda bir mohir sportchi, keyin raqib uchun noqulay sportchi sanaladi. Shunaqami? Qaysi biringiz chapaqaysizlar yoki o'naqaymisizlar kerakda? Bu o'naqay, men chapaqay. Jamshidga chapaqay. Qalay Jamshid, u chapaqay shunaqa mi rostda? Chapaqayligim ringda ham to'g'risini aytsam juda ham qo'l keladi. Men o'zi tug'ma chapaqay bo'lib tug'ilganman shu boksga. To'xtang, tug'ma deyapsiz, maktabda o'qigansiz. Chap qo'lda yozganmisiz? Chap qo'lda yozganman. Yoshligimda chap qo'lda ovqatlanardim, keyin o'ng qo'lda o'rgatishgan uydagilar, lekin ovqatdan tashqari hamma yo'q, tosh olsam ham nima qilsam ham chap qo'lda. Chap qo'lda qilasiz. Pastol bilan jangingizda nokautga uchratgansiz. Aynan, chap qo'limda. Chap qo'lingizda. O'sha lekin keyingi intervyuda eshitdim, bu eshitishim bo'yicha meni oyog'im sirpanib ketdi, toyib ketdi, shuning uchun men nokaut bo'ldim degan. Unga nima izoh bo'ladi? Boya aytib o'tganimizdek, WBC dunyoda eng kuchli yo'nalishi bo'yicha WBC kamarini olgan bokschi Viktor Postol, sobiq jahon chempioni. Endi men uni oldida masalan to'g'risini aytsam hech kim emas edim. Chunki hali hattoki YouTube'larga ham video roliklarimizni qo'ymagandik. Hech kim tanimasdi. Kamtar, kamtar. O'zbekchilikda kamtargina. Uyaldimi, bilmayman, nima bo'ldi? Tan olmadi, lekin bu o'ylaymanki, muxlislar, tomoshabinlar hammasi ko'rishdi. Ular to'shni teganini, aniq teganini. Aniq xulosa chiqarishdi ular. Sizlarni bokschilarni shu ringda mana shunaqa shiddat bilan jang olib borayotganda otasini ham tanimay qoladi-da bu sportchi. Lekin bir narsani his qilib turadiki, orqada xalq turganini, davlat turganini to'ppa-to'g'ri his qilib turadi. Sportchilarimizda bor shu odat.
bunga qancha rahmatlar aytsak, tasannolar aytsak arziydi. Albatta. Lekin ro'parasida kim bilan tushyapsiz? Men tushganman. Kim bu? Ya shu afrikalik Charles Manuchidan oldingi boshqa afrikalik raqibim. Buni ham 3-chi raundda nokaut bilan g'alaba qozongan. Yutilgan bu. Yutilgan. Yo'q, shu paytgacha 13 ta raund, 13 ta jang bo'lgan bo'lsa, hammasida yutgansiz. 13 ta jang, 9 ta nokaut bilan g'alaba qozongan menda hammasi. 9 ta nokaut, qolgani shunday g'alaba. Mana bu kim? Bu Tito bilan. Tito jangdagi. Indoneziya. Bu ham kamar uchun jang ketyapti. Mana shu WBFA yo'nalishi bo'yicha. Ha. Qoy, tomoshabinlarimizga ham ko'rsatishimiz kerak buni. Va mana o'sha og'ir janglardan keyin bir xursandchilik, xotirjamlik, yuzga qon yugurib, kamarni beliga taqib olib, xalqim bu kamar seniki deb turgan vaqtlari. Menimcha qudratlarning eng baxtli kunlaridan. Bu to'g'ri, bu mana shu lahzalarga hech narsani tenglashtirib bo'lmaydi. To'g'ri. Yelkada vatan bayrog'i, belda mehnatlar qozonlari. Endi hozir sizlar bu yerda xotirjam turibdi chempion masalan, lekin uydagi ahvolni endi aytib ham yetib ham bo'lmaydi. Televizor orqali ko'rishadimi? Ko'rishadi. O'tkir aka, menda bitta savol bor-da, ko'cha savolda endi bu. O'rtoqlar endi mani o'rtog'im Qudratilla Jamshid hozir bitta chaqirsam yetib keladi, shundoq pang-pang qiladi, hamma qochadi degan narsalar bo'ladi. Ko'chadagi janglarga ishtirok etasizmi yo'qmi so'ramoqchi. Shunaqami? Mana men o'zim ozgina qatnashganman, lekin ko'chada jang qilmaysizlar, hech kim bilan so'kishmaysizlar. Talablar bor-a? Talablar bor. Kalta yesang ye, hech kimni urmaysan derdi-da. Shu narsa bo'ladi. Sportmenlarga o'zimman ko'chada urish mumkin emas, biz zalda urishganimiz o'zi mana yetadi o'zi. Ko'chada urish uchun oshchalik qiladi-da. Juda ham ko'p telefonlar bo'ladi shunaqa. Ke, yoqqa kel, yoqqa kel. Qarashvar, yordamlar hasharga keling. Lekin biz uzrimizni aytamiz. Bizdagi anaqa murabbiylarimiz, o'g'itlari bor. Bu endi sportdagi karyeraga aniqroq aytadigan bo'lsak, juda zarar yetkazadi bu narsa. To'g'ri. Ertaga urushib, kechirasiz, qonun oldida javob beradigan bo'lsangiz, musobaqa qolib ketadi, boshqa bilan davlatdan chiqarilmay qo'yishi mumkin, chegaradan o'ta olmasligingiz mumkin. To'g'ri. Shunaqada. U siz qatnashgan boksda u. Bu jiddiy yigitlar bular. Jamshid, Qudratilla, bokschini har bitta zarbasi kilogramm bilan o'lchanadi. To'g'rimi? To'g'ri. Mana bitta zarbasi Tysonniki 500 kilo ekan degan gap ko'p eshitganmiz. Ko'p. Tyson yulduzlik darajasiga chiqqan paytda. Sizlarda qanaqa o'lchov bormi? Menda yaqinda bitta ko'rsatuvga chaqirishdi. Hozirdim. Mashhur ko'rsatuv. Bu yerda sinab ko'rdinglarmi? Bitta sinab ko'rdim. 6120 mi shunaqa chiqdi. Shkala bo'yicha. Ha. Ularda endi o'zlarini hisob Lagacha bo'yicha u. Qudratilla? Bunaqa ma'lumot bormi sizda? Yo'q, yo'q, hali sinab ko'rmaganman. Uni sinab ko'rish. Xo'p, keling, to'xtang bo'lmasa jiniz. Shuni hozir bitta sinab ko'raylik NTV shouda. Bolali sportchilar tomonidan master-klass ko'rsatiladi, ya'ni ustasi hunarini ko'rsatadi. Qani siz hozir bir men sizga bir tarozi bo'lib beray. Faqat urvoqdan qo'ymasangiz bo'ldi. Marhamat. Aziz yurtdoshlar, MTV shouda sensatsion voqea sababi ko'rib turganingizdek, boks perchatkalarini, qo'lqoplarini biz kiyib oldik va hozir MTV shouni bugungi aziz mehmoni, jahon chempioni Jamshid Najmiddinov bilan shaxsan boksga qaror qildim. Bu rostdan ham sensatsion voqea. Jamshid, uydagilarga ishqilib, bu narsa deb kelganmisiz? Yaxshi, yigitlar. Chochuv pochuv chelakda suvla tayyorlab turinglar. O'tkir aka, sizga hozir master klassni Jamshidga ko'rsatadilar. O'tkir aka, sizga hozir o'zimni yaxshi ko'rgan uslubimni, yaxshi ko'rgan zarbamni o'rgatib qo'yaman. Birontasi yoqmaydigan gap qilsa, shuni qo'llasangiz bo'ladi. Bo'ldi. Yoqmaydiganini hozir qo'llaymiz. Mana stokada turasiz. To'g'ri turibmanmi o'zi? Ha, bizni boks tilida aytganda jeb. Jeb, jeb urib chalg'itasiz. Aha. I keyin kross zarbasini berasiz. Aha, qaraysiz turingchi. Jeb, jeb, kross. Aha, xuddi shunday. O'rtoqlar, men bilan hazillashib yurmanglar yana. Mana, lapada atributga qilsagan bo'ladi. Jeb, jeb. Ikkita uring, ikkita. Oldi qo'lda, oldi qo'lda. Bu bilan. Ikkita. I bakovur.
Cross, cross. Haha. Jab, cross. Jab, cross. O'rgan oldingiz. Xo'sh, zarbangizni bir sinab ko'raylik. Xatura zarba bering-chi. Bering, bering zarba bering. Qo'lqop ustiga. Qo'lqop ustiga. Oh. Bilmadim. Jamshid bilan tushadigan raqiblar qanchalik oyog'ida tura oladi, lekin bundoq-bundoq qilganini o'zidan. O'rtoqlar, agar Jamshid Najmiddin bilan hozir rostakam bir 30 sekund boksga tushadigan bo'lsam, shu bilan MTV show yopiladi va yoki boshlovchilik Jeniz Piyazovga qolib ketadi. Jeniz bu yoqqa keling. Qudratillarga beraman. Qudratillar bilan ham bir sinab ko'ring. Menmi? Albatta. Master class bir ko'rsatsin Qudratilla ham. Qudratilla qo'rqmasa uravering, Jeniz baqvat yigit. Ey, unaqmi? Shaxsan sizni promotoringiz bo'laman. Aldab, aldab, bu odam crossa? Cross. Cross tushunarli, ha? Anaqa? Men o'nga qo'yaman. Cross. Bitta ursam, qo'yda. Qani, qatti urmang faqat. Bu ham har holda jahon chempioni. Hurmatini qiling. Ja 10 raund tushmasangiz ham bir 3 raundga olib borasiz. Xo'p. Boks. Stop. Nima qilishimiz kerak hozir? Iya. Operator boks tushish kerak, Jeniz. Yo, rostmi? Yo, qo'lingizni ushlab turing bir. Zarbasini ko'ring, zarbasini. Qudratilla zarb. Yo'q. Ach. Qanaqasi bu? Ha, uring, uring, siz ham uring. Bitta, men shunga bitta urib ko'ring. Qo'lingizda qo'l qopi. Uyaltirmang, uring, boks tushing. Boks tushing. Jeniz, Jeniz, Jeniz. Ha, ha. Qani? Mana, cross, cross. Opa! Jarima. Boks. Yopilmasin-da u. Hop, hop. Ha, yaxshi, yaxshi, Jeniz. Jeniz, bo'lmas. Opa! Hoy, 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 hoy. Hoy, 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 hoy. Hoy. G'alabani bizga MTV shouda opera yulduzi Jenizbek Piyazov keltirdi. Hoy, WBC qaytaring, qaytaring, qaytaring. Ha. Ko'rsatuvimiz davom etadi. Bemalol qo'l qoplarni yechib qo'yishingizlar mumkin, yigitlar. Qo'lim terlab ketar ekan. Aziz tomoshabinlar, MTV shouda jahon chempionlari boks ustalari, biz ularni o'yinini o'ynab ko'rdik, guvoh bo'ldinglar. Ana endi bizning og'aramizga ham bir o'ynab ko'rishsin. Bu o'yinning nomi anti-doping deb ataladi. Agar bu nom yoqmasa, peshanadigan nomni qo'yishimiz ham mumkin. Xullas kalom, kimga qanday ichimlik tushadi biz bilmaymiz. Biz uni kokteyl tariqasida sizlarga uzatamiz. Tatib mazasini ko'rib bersanglar bo'ldi. Tushunarliga o'yinimiz. Jamshid tushunarliga? Tushunarli. Jeniz, marhamat. Boshladik. Mana Hoy, menga berasiz uni. Yana bir marta tashlang, Jeniz, jub bo'lsin deydi-yu. Bu kofe ham, menimcha. Bilmadim nima bu. Nima tashlayapman? Ana. Olib bering o'sha qorasini. Qorasini. Demak, oq bo'lmaydimi? Oq. Kofe bilan olchali, sok. Kimdan boshlaymiz? Jahon chempionidan boshlaymiz albatta. Qani? Jamshid, bundan keyin hech qanaqa dopingni hech kim hech qachon sezmay qoladi. Marhamat, o'rniga qo'yib qo'yaylik. Qaysini? Bunimi? Qo'yib qo'yamizmi o'rniga? Mana. Buni ham joyiga qo'yib qo'yishingiz mumkin. Bemalol. Oxiriga tushib qo'yish kerak edi. Mana, Jamshid oxirigacha ekan. Yaxshimi mazasi? Yaxshimi? Ay, kofe bilan olsa nimayam bo'lardi. Juda mazali. Yaxshi? Ketdik. Ketdik. Qudratillaga xudo xohlasa. Qudratilla. Kech. Ey ana. Xudo beras. Ey oqa. Ustini bu qotiq qatiqmi? Ustiga durmadik balolar. Bu. Yana bitta tashlang. Yana bittasini aniqlab bering, Jeniz. Yana oqni ustiga tushsa. Oqiga tushdi. Oqini olib bersangiz bo'ladi. Suvmi bu? Ha. Suv bilan sut. Ha, bo'lar ekan. Yomon emas. Peshana. Ko'chada sut sotadiganlar ham suv qo'yib sotadi-yu baribir. Peshana. Sut o'rniga qo'yib qo'yaylik. Qudratilla peshana deydi-yu. Hech qanday doping kontrol sizlarga ta'sir qilmaydi bundan keyin. Ana, ana. Xo'sh, men bu yoqda boshlayveraman. Qalay? Yaxshi ketdimi? Zo'r, barcha zo'r ketdi. Davom etamiz. Hoy. Hoy. Yana olchaga tushdi. Jamshid, Jamshid. Olma sharbati, olcha sharbatini yaxshi ko'rar ekan.
Qoyil. Shu kechda biron bir restoranni barida ishlasam kerak, o. Jamshid, osh bo'lsin. Doping kontrollarda omad yor bo'lsin. Hech qanaqa doping chiqmasin. Joyga qo'yib qo'ysangiz ham bo'ladi. Uzring, siz avora qilib qo'ydik ancha. Shu uncha harakat qilib, jahon chempionligini qo'l kiritgan ikkita stakanni qo'yib qo'yish nima bo'pti sizga? Ketdik. Xo'sh, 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 xo'sh. Hoy, o'ring Jamshid shuni. Bu kofe bo'lsa kerak. Yana bir marta baxtini sinab ko'radi Qudratilla. Xo'sh, Qudratilla. Tamatga tushmayapti. Bu sizga boks tush emas. Tamatga tushdi. Qani, mana shuni Qudratillaga bunday aralashtirib beramiz va Qudratilla buni kokteyl sifatida. Yomon emas Qudratilla. Trivadnon bo'ldi-yu bu. Trivadnon. Muxlislarimiz aytishi mumkin, hozir sportchilarimizni sog'lig'iga zarar yetkazib qo'ymaydi. Hammasi bezarar, ekologik, toza mahsulotlar, hurmatli tomoshabinlar. Faqat ozgina qornim g'alati bo'ldi. Ha, g'alati bo'ldimi? Xo'p, bunga joyga qo'yib yuboramiz. Va o'yinimizni shu yerda o'z nihoyasiga yetkazsak ham bo'ladi meni nazarimda, sababi biz sportchilarimizga yurtimizda faxri bo'lgan Qudratilla hamda Jamshid beylarga zarar yetkazib qo'ymasligimiz kerak. Xavotirlanmanglar. Sportchilarni kuzatib olgandan keyin jinis kelamizdan qobiydi u ichimliklar. Yigitlar, sizlarga kattakon rahmat. Ishlarda omad tilab qolamiz. Qimmatli vaqtingizni ayamasdan kelganinglar uchun Jamshid, Qudratilla faqat g'alaba tilab qolamiz sizlarga. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hech qachon unutmanglar, sizlar ringga chiqqanda bizni davlatimiz, xalqimiz sizlarni orqangizda duoda sizlarni qo'llab-quvvatlab turadi. Tashrifinglar uchun kattakon rahmat yigitlar. Sizlarga ham rahmat. Rahmat. Jeniz, bokschilarni kuzatib qo'ymasa keyin yana marhamat yigitlar. Yomg'ir yog'arda tinmay meni qalbimni bilmay mayli yomg'ir yog'aver sevgilimdan xabar olib kel mayli yomg'ir yog'aver sevgilimdan xabar olib kel yomg'ir aytchi sen menga nega xayolim faqat unga nega o'ylayman faqat uni meni yolg'iz yolg'iz sevgimni menga aytgin sevgilim aytgin sevgilim aytgin sevgilim aytgin sevgilim aytgin sevgilim Yeah.